Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh. Ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hâdiye leh. Ve neşhedü en la ilâhe illallah vahdehu la şerîke leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûluh. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtuh. Allah azze ve celle ushbu Sayyidul Ayyom kunini barchamizga barakotli qilgan bo'lsin. Ibodatlarimizni husni qabul qilsin, duolarimizni ijobat qilsin. Xulofoi roshidlarning 4-uncisi Ali ibn Abi Talib karramallohu vajhahu hayot haqida darslar qilamiz. Bismillahirrohmanirrohim. 4-uncu xalifa Xulofoi roshidlarning 4-uncisi Ali ibn Abi Talib karramallohu vajhahu. Qazo hukm ilmida musulmonlarning eng bilimdoni, ummatning eng rabboniy kishisi, tunlari rohib, kunduzlari ro'zador. Xulofoi roshidlarning orasida payg'ambar alayhisolatu vasallamga eng yaqini, Muhammad alayhisolamning tarbiyasida ulg'aygan, so'rovchi til va fahm qiluvchi qalb egasi, Jibril olib tushgan narsalar haqida hamma narsani bilgan bilimdon, ilm bog'ining raisi, nuroniy aql egasi, dunyodan hech narsa olmagan, dunyo ham undan hech narsa ola olmagan zohid, ilm va hikmat bulog'i, olamlarning ayollarining sayyidasi Fatima-i Zahroning kuyovi, islomdagi eng birinchi fidoi inson, birinchi bo'lib iymon keltirgan yosh bola, yigitlarning sayyidi, ikki rayhonning otasi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ko'zini quvonchi, qalbini chechagi, rayhoni bo'lgan Hasan va Husayn roziyallohu anhumolarning otasi Abul Hasan Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu. U kishini yaxshi ko'rganga tuvbo bo'lsin. U kishini yomon ko'rganga vayl bo'lsin. U kishining ilmiga olimlar muhtoj edi. U kishining zuhdiga, zohidligiga zohidlar muhtoj edi. Ummatning rabboniysi. Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga sahobalarning ichidagi eng yaqin inson edi. Esini tanigan kunidan boshlab Allohning ibodatida uning roziligiga bo'lgan intilishda ulg'aydi. Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu ning nasabi haqida gapiradigan bo'lsak, Ali roziyallohu anhu o'zi haqida shunday degan edi. Men Mustafoning birodariman. Nasabimda shak yo'q. Rasulullohning uyida ulg'aydim. Rasulullohning ikki quvonchi mening o'g'illarim. Rasulullohning va mening bobom bitta. Muhammad sallallohu alayhi vasallamning qizi Fatima-i Zahro mening zavjam. Shahidlarning a'losi Hamza mening amakim. Ja'far at-Toyyar onamning o'g'li. Birinchi mabhas manoqiblari va xalifaligida qilgan ishlari. Alaviy bitoqa. Ismi Ali ibn Abi Talib, ibn Abdul Muttalib, ibn Hashim. Otasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning amakisi Abu Talib bo'ladi. Onasi Fatima binti Asad ibn Hashim. Ali ibn Abi Talibni ona tomonidan bobosining ismi Asad edi. Onasi ana shu o'g'lini Ali roziyallohu anhuni o'zini otasining ismi bilan Asad deb nomladi. Yana Haydar deb ham ism qo'ydi. İki tekin demeyi onası koygan isim Asad ve Haydar. Ama otası Abu Talib Ali raziyallahu anhuna Ali deb ismini çakırdı ve mana şu ismi bilen maşgur boldu. Künyası. Buradalar biz bu insanlarda hayatını okup örgenip özümüzge mana şulardan andaza alışlıgımız gerek. Köp kaytaramız. Hazırki künde aksar yaşlarını özlerige kumir deb bilgen adamları ularga taqlid qiladigan odamlari g'ayridinlar. G'ayridinlar. Sportchidir, aktyordir, yoki bir boshqa bir hofizdir. Endi siz bilan biz musulmonlar, xususan musulmon yoshlar, yigitlar kimlarni o'zimizga kumir deb ibrada bilishimiz kerak. Mana shu narsani farqiga bora olishimiz kerak. Kunyasi Abu Turob, tuproqning otasi degan. Bir necha kunyalari bo'lgan Abu Turob. Mana shu kunyasi o'ziga aytilgan kunyalarning eng yoqimlirog'i edi. Sahl ibn Sa'ddan rivoyat qilinadi.
Ali ibn Abi Talib deydi Sahl ibn Sa'd. Ali ibn Abi Talib uchun kunyalarning eng yoqimlirog'i Abu Turob edi. Mana shu kunyasi bilan chaqirilsa juda xursand bo'ladi. Uni mana shu kunya bilan birinchi marta chaqirgan kishi bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bo'ladi. Kunlarda birida Ali ibn Abi Talib o'zining ayoli Fatima Zahro bilan arazlashib qolib, tortishib qolib, arazlab masjidga chiqib devor tagiga yotib olgan bo'ladi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qaynatasi kelib Ali'ni turgizib kurelari turpoq olib ketgan bo'ladi. Turpog'ini qoqib turib, "Qum ya Abu Turob. Qum ya Abu Turob" dedi. Tuproqni otasi turuningdan deb ustlarini qoqib qo'yadi. Mana shu kundan boshlab Abu Turob tuproqni otasi degan kunyasi bilan mashhur bo'ldi. Yana bitta kunyasi Abul Hasan. Hasanning otasi. Fatima Zahrodan bo'lgan o'g'li Hasan roziyallohu anhuga nisbat qilinib, Abul Hasan ham deb kunyalangan. Uchinchi kunyasi Abu Royhanatayn. Ikki Rayhonning otasi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning nabiralari, mana shu Fatima onamizdan bo'lgan nabiralari Hasan va Husayn payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning ko'zini quvonchi, qalbini chechagi, Rasulullohning rayhonlari deyilardi. Ikki rayhonning otasi. Laqabi imom edi. Chunki shar'iy ilmlarda, arabiy ilmlarda bilimdon edi. Mana shu sababdan laqabi imom edi. Shuning uchun Imom Ali ham deyiladi. Ayollari va farzandlari. Hijratning 2-yilida Fatima binti Muhammadga uylandi. Fatima Zahroga payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning kenja qiziga uylandi. Fatima Zahro Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning vafotidan keyin taxminan 6 oy o'tib vafot qildi. Hijratning 11-yilida. Ana shu vaqtda ichida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning qizini ustiga xotin olmagan. Demak, 2-yilda uylangan bo'lsa, 11-yilda vafot etgan bo'lsa, 9 yil Ali ibn Abi Talib faqatgina Fatima onamiz bilan yashagan. Undan keyin ko'p xotinlar olgan, bular hammasi Fatima Zahroni vafotidan keyin bo'lgan. Endi qaysi ayollardan nechta farzand ko'rgan? Qaysi ayollarga uylangan va ulardan nechta farzand ko'rgan? Fatima Zahrodan 4 farzand ko'rgan. Hasan, Husayn roziyallohu anhum, Zaynab Kubro, Ummu Kulsum Kubro. 4 farzand ko'rgan. Ikkinchisi Fatima onamiz vafotidan keyingi uylangan ayollari. Ummul Banin bint Surom al-Kilobiyaga uylandi. Bu ayollardan ham 4 farzandli bo'lgan. Ular Abbos, Ja'far, Abdulloh, Usmon. Bu o'g'illarining hammalari to'ralasi ham o'zlarining ini akalari Husayn roziyallohu anhu bilan Karbalo marakasida hammasi shahid bo'lib ketishgan. Bu to'rala farzandidan nasl davom etmagan. Uchinchi ayoli Laylo binti Mas'ud at-Tamimiyya. Bu ayolidan 2 farzand ko'rgan, ular Ubaydulloh, Abu Bakr. Ular ham Karbaloda Husayn roziyallohu anhu bilan shahid bo'lishgan, vafot etishgan. Ulardan ham zurriyot qolmagan. To'rtinchisi Asmo binti Umays al-Xus'umiyya. Bu ayol Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuning ayoli bo'lgan. Abu Bakr vafot etganidan keyin Ali ibn Abi Talib iddasi chiqqandan keyin bu ayolni o'zining nikohiga olgan. Asmo binti Umays Abu Bakrga Muhammad ismli o'g'lini tug'ib bergan edi. Siddiq vafot etganidan keyin Ali roziyallohu anhu unga uylandi. Bu ayoli Yahyo va Aun ismlik 2 farzand tug'ib berdi. Ular ham vafot etgan, ulardan zurriyot qolmagan. 5-chi ayoli Ummu Habiba binti Zum'a at-Taglibiyya. Bu ayolidan ham 2 farzand ko'rgan. Ruqoya, Ummu, ikkinchisi Umar al-Akbar. Ruqoya va Umar al-Akbar. Umardan ham farzand zurriyot qolmagan. 6-chi ayoli Ummu Said binti Urva ibn Mas'ud as-Saqafi. Toif qabilasining eng ulug' kishisi. Bu ayolidan ham 2 farzand ko'rgan. Ummul Hasan Romla al-Kubro. 7-chi ayoli Umoma binti Abil As ibn Robi'a. 11-yil Fatima onamiz vafot etgandan keyin uylangan. 8-chi ayoli Havla binti Ja'far al-Hanafiyya. Bu ayoli Ali roziyallohu anhu ga Muhammad Akbarni tug'ib berdi.
Mana shu o'g'li Muhammad al-Hanafiya degan ism bilan mashhur bo'lgan. Umoma binti Abil Osim Nurobiya Ali roziyallohu anhuga Muhammad ismlik o'g'ilni tug'ib berdi. 9-chi ayoli Mihyota binti Imro al-Qays. Bu ayoli Ali roziyallohu anhuga bir qiz tug'ib berdi, uni ismi ma'ruf emas. Demak, 9 ta ayolni sanab o'tdik. Yana cho'rilardan ham Ali ibn Abi Talibni boshqa farzandlari bor edi. Ali roziyallohu anhu dunyoni tark qilayotgan paytda 4 ta ayoli, 19 ta cho'risi bo'lgan. Endi o'zini sulbidan bo'lgan farzandlarining soni 14 ta o'g'il, 19 ta qiz bo'lgan. Ali ibn Abi Talibning nasli 4 ta farzandidan davom etdi. Bular Hasan, Husayn, Muhammad al-Hanafiya, Abbos ibn Kilobiya hamda 5-inchisi, 5 ta ekan. Ali ibn Abi Talibning nasli 5 farzandi bilan davom etdi. Hasan, Husayn, Muhammad al-Hanafiya, Abbos ibn Kilobiya va Umar ibn at-Taglibiya. Mana shu 5 ta o'g'lidan zurriyoti davom etgan. Manoqiblar, fazilatlar. Ali roziyallohu anhuning fazilati, manoqiblarini sanasak birodarlar adog'a yetkaza olmaymiz. Bu qisqa darslarimiz bunga kifoya qilmaydi. Ali roziyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga sahobalarning eng yaqin edi. Va payg'ambarimiz Ali ibn Abi Talibni qattiq yaxshi ko'rardi va payg'ambarimizni ham Ali roziyallohu anhu yaxshi ko'rardi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga mubohala oyatlari nozil bo'ldi. Ya'ni najronlik kishilar kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan ancha tortishdi. Islomni qabul qilishni xohlashmadi. Ular nasroniy dinida edi. Shunda payg'ambarimiz ularga kelinglar, mubohala qilamiz dedi. Mubohalani ma'nosi ikkala tortishayotgan tomon bir joyga keladi. Ikkala taraf ayollarini, farzandlarini olib keladi o'rtaga va hammalari qo'lini ko'tarib Allohga duo qiladi. Kim kazzob bo'lsa shunga Allohning la'nati tushsin deb. Najronliklar bunga ko'nishmaydi, qo'rqishadi. Shunda payg'ambarimiz o'zini oilasini olib kelishini kerakmi? Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Sa'd ibn Abi Waqqosdan Ali ibn Abi Talibni, Fatima Zahroni, Hasan va Husaynlarni chaqirib turib, "Allohumma ha'ulay ahli, parvardigor, mana shular meni oilam" deganidir. Bundan ortiq sharaf bormi, birodarlar? Meni oilam mana shular deb aytyapti. Shuncha aytyapmiz, payg'ambarimizga eng yaqin kishi bu Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu bo'lganidir. Ali ibn Abi Talibni fazilatlaridan yana bittasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Tabuk g'azotiga ketayotganlarida Madinaga boshliq qilib o'zini o'rniga Ali ibn Abi Talibni qoldirib ketadi. Shunda Ali ibn Abi Talib birga chiqmoqchi bo'lib bu g'azotga, "Yo Rasululloh, meni ayollarni, yosh bolalarni ustida qoldirib ketasizmi?" deganida Rasululloh aytdilar: "Ama tardo an takuna minni bi manzilati Harun min Musa, g'ayra annahu la nabiyya ba'di." Harun dedi Rasululloh. Harun alayhissalom Musoning o'rnida qolgani kabi meni o'rnimda qolishini xohlamaysizmi dedi. Bilasizlar, Muso alayhissalom Alloh taolodan Tavrotni qabul qilib olishligi uchun Tur tog'iga ketganida qavmi bilan akasi Harunni qoldirib ketgan edi. "Meni o'rinbosarim bo'lib turasan" dedi. Payg'ambarimiz aytayapti, "Musoning o'rnida Harun qolgan deb bo'lish xohlamaysanmi? Faqat mendan keyin nabiy yo'q" deb qo'ydi. Harun Musoda o'rnida qolgan edi, demak u ham nabiy edi. Endi Muhammad alayhissalomda o'rnida Ali qopti, demak u ham nabiy ekan degan xayol bo'lmasin deb payg'ambarimiz faqat mendan keyin nabiy bo'lmaydi deb qo'ydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ali ibn Abi Talibni qattiq yaxshi ko'rardi. Ana shu muhabbatidan Rasululloh ummatini ham Alini yaxshi ko'rishlikka chaqirdi. Hajjatul Vado'dan kelarkan payg'ambarimiz aytdilar: "Ey musulmonlar, men sizlarga o'zlaringizdan ko'ra ham haqliroq emasmanmi? O'zingizlarda ustingizlarda o'zingizlarda haqqilar bo'lgandan ko'ra men siz ustingizlarda haqqim ko'p emasmi?" Sahobalar ha deyishdi. Shunda payg'ambarimiz aytdilar: "Man kuntu mavlahu fa aliyun mavlahu." Men kimning mavloyi bo'lsam, Ali ham uning mavloyidir. "Allohumma vali man valahu
وعادي من عاده. Parvardigor uni, ya'ni Alini kim do'st tutsa, sen ham uni do'st tutgin. Aliga kim adovat qilsa, sen ham unga adovat qilgin. U kishining fazilatlaridan. Bir musulmon kishini Ali ibn Abi Tolibga bo'lgan iymoni uni muhabbatiga bog'liq. Musulmon kishini Ali roziyallohu anhuga nisbatan bo'lgan muhabbati uni iymoni borligiga belgi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar, Imom Muslim keltirgan hadisda, "Ya Ali, la yuhibbuka illa mu'minun va la yabghaduka illa munafiqun." Ey Ali, seni faqatgina mu'min kishi yaxshi ko'radi. Seni faqatgina munofiq kishi yomon ko'radi. Demek Ali ibn Abi Talib'de yaxshi görüşümüz bizi imanımızı belgisi. Eğer yaman görsek Allah sağlasın bu nifaqni belgisi bo'ladi. O kişinin faziletlerinden. Qaraylar qanaqa adamlar bo'lgan ha. Oddi bitta adam edi. Qurayshli oddi bir yigit edi Ali ibn Abi Talib. Nima bilan bunaqa bir aziz bo'ldi? Nima bilan qiyomatgacha ismi zikr qilinadi bularni? Nimaga bularni musulmonlar eslaganda eshitganida roziyallohu anhum deydi. Iymoni uchun, amali uchun, dinga ko'rsatgan fidoiligi uchun, dinni mahkam tutib, din bilan yashaganligi uchun. Milliardlagan odamlar kelib ketdi. Biroq eslamaydi ularni. Bolasi eslaydi, bo'ldi. Nabirasi uje eslamaydi. Ikki avloddan keyin bo'lsa u atini ham atmaydi biroq. Bu kishilarni qaranglar. Bular dinni ushladi, Alloh ularni aziz qildi. Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhuning manoqiblaridan yana Alini Alloh yaxshi ko'radi. Alini Muhammad alayhisalom yaxshi ko'radi. Haybar kunida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilar. Bir qal'ani bir necha kun hujum qilib fath qilish olmaydi yahudiylarning qal'asini. Rasululloh ertaga jang bo'lishidan avval mana tunda aytdilar. Ertaga bayrog'ida shunday bir kishini qo'liga beraman. O kişini Allah ve onun Resulü yaxşı görədi. O ham Allah'ını ve onun Resulünü yaxşı görədi. Allah onun kolu bilen fathını verədi dedi. Yani bu bayrağ indi nimanı belgisi olup kaldı? Allah'ın muhabbetini. Ömer ibn Hattab aytadı. Hiç kaçan başlıqlı ki intilməgən mən deydi. Hiç kaçan reis bolşı ki intilməgən mən deydi. Amma şu keçə deydi arzu kıldım deydi. Çünkü nima koyuldu? Allah'ını muhabbet, Allah'ını hamamız yaxşı görəmiz. Peygamberini hamamız yaxşı görəmiz. Amma Allah ve Peygamberimiz yaxşı görəmi kim? Ertəgə bayrağı düşündüyü kişiye birəmən, o kişini Allah ve Peygamber yaxşı görədi. O kişi ham Allah ve Peygamberini yaxşı görədi. Ertələb, hamma sahabalar keçəsi bilən, bezatı bob çıxışdı, oylanıp çıxışdı kim gibi erkin deyip. Resulullah ertələb durup, bayrağı bilən çıxdılar da, burada istediler. Şimdi Ömer ibn Hattab boy uzun bo'lgan. Rasulullah hakkı olsa üç tamayı karımda ayağını şu götürü olardı. Kokus men isteyken bosa. Mabada men isteyken bosa. Uyaka karası uyaka otarırdı. Uyaka karası uyaka otarırdı. Karin. Bu yada Ömer ibn Hattab'da başlılıkke bo'lgan muhabbetimiz. Mansabke bo'lgan hırsımız. Allah'ın muhabbetike bo'lgan şavku mecbur kılı yaptı. Rasulullah aynı Ali deb so'radilar. Ali qayerda? Ha ko'zi og'rib hech narsani ko'rmayotgan bo'ladi. Olib kelishadi, payg'ambarimiz muborak qo'llari bilan ko'zini silab qo'yganda ko'zi ochiladi va bayroqni Ali ibn Abi Talibga beradi. Demak, mana shu kunda Alini Alloh yaxshi ko'rishligi, Alini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yaxshi ko'rishligi ma'lum bo'ldi, birodarlar. Ali roziyallohu anhuning manoqiblaridan Cennetki başarat kılıngan 10 ta kişinin 4.sı. Resulullah etkenler, Abu Bakir cennette, Umar cennette, Osman cennette, Ali cennette, Talha cennette, Zubayr cennette, Abdurrahman cennette, Sa'd cennette, Sa'id cennette, Abu Ubayda cennette. Bana şu 10 ta sahabat etkilingen de 4.sı bulup, Ali ibn Abi Talib raziyallahu anh'ı zikir kılıngan. Biz kimlerde hayatın oku burgen ekenimizi bir kısık boyayalık. Allah ve Peygamberi yakış görü yaptı.
Yana cennette deyapti bu kişini. O kişinin faziletlerinden, manakiblerinden sahabaların arası da en doğru, en çıralı hüküm kılıçlığı bilen acıralıp durardı. Akla nas, adamlarda en kazırağı hükümünü en çıralı çıkaradığın kişilerden idi. Resulullah etkenler, ümmetim içi de ümmetimge rahimli rağı Ebu Bekir. Allah'ın dini de şiddetli rağı Umar. Ümmetimin en hayalisi Osman. En doğru hüküm çıkarıcısı kazırağı Ali. Allah'ın kitabını karı rağı, bilimdar rağı Ubey ibn Ka'b. Halal ve haramını bilucu rağı Maaz ibn Cebel. Faraizini, miras ilmini bilucu rağı Zeyd ibn Sabit. Agah bolin, her bir ümmetinin emini, yani işançlı kişisi buladı. Bu ümmetinin işançlı kişisi Ebu Ubeyde Amr ibn Cerrah dedi. Yani buradalar. Ümmette en kazır ağı Ali debeti yaptı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah Ali ibn Abi Talib'ni Yemen'e yubararken kazılıkke, hakkıge dua kıyken dedi. Parverdigar, onu tilini sabit kıyın, onu kalbine hidayet kıyın. Bana duadı barakatı buradalar. Tili sabit bo'lgan haqda, qalbi hidoyatda bo'lgan. U kishining fazilatlaridan Ali ibn Abi Talib birinchi bo'lib islomga kirgan yosh bola edi. Islomni mutlaq qabul qilgan birinchi inson Ali deyiladigan ayrim kitoblarda. Ali ibn Abi Talibning fazilatlaridan u zot Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning uyida ulg'aydi. Alining murabbiysi, muallimi Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem idi. Abu Talib, Ali'nin otası, bolları köpüdü, kembağal adam idi. Bollarını bakışlıkke kıylanıp koyanı da, Resulullah, amakisi Abbas getirdi. Ey amaki, akiz Abu Talib'di, bolları köp, tırışlıkı kıyım bop kaldı. Eğer hop desiz, bu ara biteden bolasını terbiyemizi alıyordu, akiz yordan beri eliydi. Abbas göndü. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem hala peygamber bulmayanlar. Abbas ikalası Abu Talib uyiga borib muradlarını, maqsadlarını aytishgan edi. Abu Talib aytdi ki, katta oğlum Aqil özümge qalsa, qolgan qaysinasini bo'lsa ham olaveringlar dedi. Abbas ibn Abdulmuttalib Ja'farni olib ketdi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ali ibn Abi Talib raziyallohu anhu olib ketdi. Demek Ali raziyallohu anhuga Alloh taolaning ulkan marhamati bo'ldi. O kişinin faziletlerinden alamlarının ayollarını seyyidesi bugün Fatıma-i Zahra'ya üylendi. Yukarıda ayet-i ötürgenlerinde hemmesini cemlesek şu malum buladı ki hiç kaysa sahabanın fazilet hakkı da Ali'nin fazilet hakkı da etilgençelik söz etilmegen. Nime üçün? O halen ki Ebu Bekir, Ömer, Osman raziyallahu anhular avval zikir kılınadı. Onların mertebeler uluğ değiladı. Lekin nime ki bunlar hakkı da Ali hakkında aytilganchalik söz köpmez. Bu hakkında İmam Ahmed, İsmail Al-Kazi, Nasai aytishadi ki, bunga sebep Ali ibn Abi Talib'nin halife bo'lishligi keyingiroq davrda bo'ldi. Ve uzatını davrda fitneler sodir bo'ldi. Ayrim toifalar Ali raziyallahu anhu'ga qarshi chiqishdi. Shunda ularga javob berishlik uchun ularını tutgan yollarını, noto'g'riligini bayon qilishlik uchun ko'p sahobalar Ali'ning fazilat haqida gapirishga majbur bo'lishdi. Himoya qilib. Mana shu sabablik Ali ibn Abi Talibning fazilatlari haqida aytilgan so'z juda ham ko'p bo'ldi. Ahli sunna va jamoat e'tiqodidagi odamlar mana shu fazilatlarni musulmonlarga tarqatishlikka majbur bo'lishdi. Shuning uchun bu kishi haqida aytilgan so'zlar boshqa sahobalarga aytilgan so'zlardan ko'ra ko'proq bo'ladi. Agar yuqorida aytib o'tgan Abu Bakr, Umar, Usmon roziyallohu anhular haqida ham Ali roziyallohu anhu haqida aytilganchalik so'z aytilganida Ali ibn Abi Talibni martaba jihatdan 4-chi o'rinda bo'lganligi o'z o'rnida ekanligi ma'lum bo'lar edi. Sifatlari. Go'zal xulqlarini va chiroyli fe'llarini o'zida jamlagan inson edi. Ilmda, amalda, ixlosda, taqvoda, jihodda, da'vatda, yaxshilikda, go'zal xulqda ibodatda komil fazilatlarga yetdi. Robbisiga bo'lgan ibodati. Juda ko'p tunlarini bedor holda Allohga ibodat bilan o'tkazardi.
Amirul Mu'minin Ali roziyallohu anhu qiyomul laylda turar ekan, uni huzuriga Ashtar Tustari kirib kelib, "Ey Amirul Mu'minin, kunduzlarni rozador, tunlarni esa bedor o'tkazasiz. Yana bu ikkalasini o'rtasida ko'p mashaqqatli ishlardasiz" dedi. Ali ibn Abi Talib javob berdi namozini tugatganidan keyin. "Oxirat safari uzoq. Tunlarni sayr qilish bilan uni kesib, ya'ni to'xtatib dam olib turishlik kerak" dedi. Kamtarlik. Qarang, nasl nasabda hech kim teng kelmayapti. Lekin bu narsa ularni kibrga tortmagan. Kamtar bo'lgan. Abu Motor aytadi, "Masjiddan chiqdim. Ortimdan bir kishi menga nido qilib, etagingni ko'tar, ya'ni pochangni ko'tar. Shunday qilishing Robbing uchun taqvo, kiyiming uchun esa poklik bo'ladi" dedi. O'girilib qarasam Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu ekan. So'ngra Ali tuya bozoriga bordi. U yerdalar qarab turib, "Sotinglar molinglarni, ammo qasam ichmanglar. Chunki qasam molni o'tkazadi, lekin barakotni ketkazadi." Qasam ichib savdo qilish molni, tovarni o'tkazishlikka yordam beradi, lekin barakotni ketkazib qo'yadi. So'ngra xurmo bozoriga keldida, qarasa bir xizmatkor yig'lab o'tiribdi. "Nima yig'layapsan?" Xizmatkor aytdi, "Mana u kishi menga bir dirhamga xurmo sotuvdi. Xurmoni olib sayidimga olib borsam qabul qilmay qo'ydi. Endi qaytarib oling xurmoingizni, pulimni qaytarib bering desam ko'nmayapti" dedi. Ali ibn Abi Talib xurmo sotuvchisiga qarab turib, "Buni qaytarib ol" dedi. "Dirhamini qaytarib ber. Chunki buni qo'lida hech qanday ishi yo'q" dedi. Haligi sotuvchi ko'nmagandek bo'ldi. Abu Matar aytadi, "Sen tanimayapsan bu kishini" dedim unga. "Yo'q" dedi. "Ha, bu Amirul Mu'minin bo'ladi" dedim. "U xurmosini" dedi, "bir qaytarib olib, bir dirhamni qaytarib berdi" dedi. So'ngra xalifaning orqasidan kelib, "Mendan rozi bo'lishingizni xohlayman, ya Amirul Mu'minin" dedi. Ali ibn Abi Talib, "Vafo qilsang rozi bo'laman" dedi. So'ngra bozorda ketyotib 3 dirhamga bir ko'ynak sotib oldi. Olib ketdi. Do'kondagi yosh bola edi. Otasi kelganida aytishdiki, "Seni o'g'ling xalifaga 3 dirhamga ko'ynak sotib qo'ydi" dedi. Otasi bolasini urushib, "2 dirhamga sotsang bo'lmasmidi?" dedi-da, 1 dirhamni olib xalifaning orqasiga yetib kelib, "Bu dirhamni oling" dedi. "Ha, nimaga olaman? Bu ko'ylak o'zi 2 dirham edi. O'g'lim bilmasdan sizga 3 dirhamga sotib qo'yibdi" dedi. Ali aytdi, "Men rozi bo'lib oldim, u rozi bo'lib sotdi" dedi. Qaytarib olmadi. Bozorlarda yurib borar ekan, savdogarlarning oldidan o'tib, ularga Allohni eslatib, Qur'on oyatlaridan o'qib berardi. Ularga Allohning oyatlarini tilovat qilar edi. Astaydu billah. Tilka darul axira naj'aluha lillazina la yuriduna uluvan fil ardi va la fasada va la aqibatu lil muttaqin. Biz, deydi Alloh taolo Qur'onda, o'sha oxirat diyorini yer yuzida zulm-u zo'ravonlik va buzg'unchilik qilishni istamaydigan kishilar uchun qilurmiz. Oqibat taqvo qilguvchi kishilarnikidir. So'ngra aytardilar Ali ibn Abi Talib, "Bu oyatlar adolatli va tavozuli bo'lgan boshliqlar haqida nozil bo'lgan." Demak, boshliq bo'lib turib, rahbar bo'lib turib taqvo qilsa, adolatni qoyim qilsa, zulm-u zo'ravonlik, buzg'unchilikni xohlamaydigan bo'lsa, bularga oxiratda juda bir katta bir ajr mukofotlar bor. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم السلام عليكم